Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi manzil Olmazor tumani, Qoraqamish 1-2 da joylashgan. 4 qavatli binoni 2-chi qavati 56 kvadratdan iborat bo'lgan 2 xonali kvartiramizdan video obzori uchun tashrif buyurdim. Keling, bir boshdan ko'rsatib, tushuntirib o'taman. Bu kirish vhodnoy eshigimizni eshikdan kirishida bilan o'ng tomonda stroyni mebellar uchun tayyor joylari, mebellar tayyor qilingan. Orta kısımda bitti. Spalni xonamizda joylashgan. Uy egalari tomonidan balkon kısmı yapılıp shunaqa holatga keltirilgan. Bu yerda yana prixozhiy kısmımız. Bu yerda zal kısmımız. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda o'zida mana bemalol televizor tomosha qilib mehmonlar uchun tayyor joy qilib qo'yilgan. Bu da hojatxona qismimiz hamda yuvinish xonasi. Oshxona qismimiz hamda ovqat tayyorlash uchun joyimiz. Shotda o'zida ovqat tayyorlab, nonushta qilib o'tirish uchun tayyor joylar qilingan. Ko'rib turgan barcha mebel texnikalar uy egalari bilan kelishilgan holatda baraka qilsangiz bo'ladi. Shu xonadon, shu manzil sotilyapti, eslatib o'taman. Olmazor tumani, Qoraqamish 1-2 da 4 qavatli binoning 2-chi qavati 56 kvadratdan iborat bo'lgan 2 xonali kvartiramiz sotilyapti. Uy bozor plus maxsus sizlar uchun. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.